bismillah alhamdulillah vassallotu vassalam a savol g'usul qilgandan keyin bir sochiqqa er xotin artinishligi yoki bir necha marta g'usul qilib bir sochiqqa artinishlikni hukmini so'rabdilar inson g'usul qilgandan keyin badan toza bu sochiq degan narsa aslida rasululloh sollallohu alayhi vassallam zamonlarida bizni zamonamizdakidek rivojlangan narsa bo'lmagan rasululloh sollallohu alayhi vasallam g'usul qilib tahorat qilib artinmasdan kiyinib ketganlar endi kiyinganingizdan keyin, keyin mana bu kiyim badandagi namlik kiyimga tegadi ana yani shu badandagi namlik demak toza shuning uchun o'sha şey kiyimda keyin namoz ham o'qilavergan xuddi shuningdek bir kunda masalan uch marta mertte, to'rt martalab gohida istinjo qilasiz muzahab qilasiz ya'ni keyin inson gohida artadi gohida artmaydi shundaygacha kiyimni kiyadi o'shanda namoz o'qiyveradi mustahab qilganda badanda avratda qolgan suvlar yuqusi uni kiyimiga tomadi mana bu dalilki yuvindi suv toza aslida men oldin javobda javob berdim yuvindi suv hech qanaqa najas emas o'n marta artinadimi sochiqqa yigirma marta artinadimi buni qizig'i yo'q ikkinchidan er xotin ham bir sochiqqa artinishi bir sochiqqa yopinishi bir sochiqda yotishlik to'shakda yotishligi bu narsalar hech qanday muammo yo'q oysha roziyallohu anhu aytganlaridek rasululloh sollallohu alayhi vasallam oysha onamiz bilan bir to'shakda bir yopinchiq ostida yotardilar osha onamiz hayz bo'lgan holda hattoki faqat ana shu hayz joyiga biror narsa to'silib qon tegmasligi uchun keyin yotaveradilar bu narsalar hammasi joiz inshaalloh alloh alam